Kimyo bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, pedagogik, umumiy o'rta va professional ta'lim muassasalarida faoliyat, tashkiliy boshqaruv, ishlab chiqarish, yo'nalish bo'yicha fan, texnika va texnologiyalarning zamonaviy yutuqlari, kadrlar buyurtmachilari talablaridan kelib chiqqan holda bakalavrning kasbiy faoliyat turlariga qo'shimcha va o'zgarishlar kiritish mumkin. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi ekologik, metallurgiya va farmatsevtika soha ilmiy tekshirish birlashmalarida umumiy o'rta, o'rta maxsus, professional ta'lim muassasalarida ishlab chiqarishning analitik laboratoriyalari, Sog'liqni saqlash vazirligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, Bojxona qo'mitasi laboratoriyalarida, ishlab chiqarish korxonalarida, davlat boshqaruvi organlari, o'rta, o'rta maxsus kasbiy ta'limning davlat va nodavlat muassasalarida kompleks masalalarni yechish, yo'nalish bo'yicha fan, texnika va texnologiyalarning zamonaviy yutuqlari, kadrlar buyurtmachilari talablaridan kelib chiqqan holda bakalavrning kasbiy faoliyat obyektlariga qo'shimcha va o'zgarishlar kiritish mumkin.